الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugundan yana Badr jangida qatnashgan sahobalarni zikr etishni boshlayman. Men bugun zikr qiladigan eng birinchi sahobaning nomi Hazrat Sanon ibn Abi Sanondir. U Banu Asad qabilasidan bo'lgan. Bu qabila Banu Abad Shams qabilasi bilan ittifoqdosh edi. Bu sahoba Badr g'azotida ishtirok etgan. Uhud, Xandaq, Hudaybiya hamda bundan tashqari Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qancha janglar qilgan bo'lsalar, ularda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Rizvon baytida eng birinchi bayt qilgani to'g'risida turli o'y-fikrlar mavjud. Ba'zilarga ko'ra Hazrat Abdullah ibn Umar birinchi bo'lib bayt qilgan. Ba'zilarga ko'ra Hazrat Salmo al-Aqva birinchi bayt qilgan. Biroq Voqidi fikricha Hazrat Sanon ibn Abi Sanon birinchi bo'lib bayt qilgan. Yana ba'zilarga ko'ra Hazrat Sanonning otasi eng birinchi bayt qilish sharafiga ega bo'lgan. Nima bo'lganda ham tarixda shunday zikr uchraydiki, Rizvon bayti payti Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam odamlardan bayt ola boshlaganlarida Hazrat Sanon roziyallohu taala anhu ham mendan ham bayt oling deya qo'lini cho'zdi. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam siz qaysi narsaga bayt qilasiz deb so'radilar. Hazrat Sanon roziyallohu taala anhu nimaiki qalbingizda bo'lsa dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening qalbimda nima borligini siz qayerdan bilasiz deb marhamat qildilar. Sahobalarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davralarida bo'lish ta'siri ham ko'rinadi. U javobin dedi: g'olib chiqish yoki shahid bo'lish. Shunda boshqa kishilar ha biz ham Hazrat Sanon bayt qiladigan ahadga bayt qilamiz deya ayta boshlashdi. Hazrat Sanon roziyallohu taala anhu buyuk muhojir sahobalardan edi. Tulayha ibn Xuvaylid payg'ambarlikka da'vo qilganida eng birinchi bo'lib Hazrat Sanon xat yozib Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar qilgan. U payt bu sahoba Banu Malik ustidan boshliq edi. Men zikr qiladigan ikkinchi sahoba Hazrat Umarning quli Hazrat Mehjadir. Otasining nomi Solih edi. Mazkur sahoba Badr jangida eng birinchi shahid bo'lgan. U o'zi Yamanlik edi. Dastlab asir qilinib Hazrat Umar roziyallohu taala anhu yonlariga keltirilgan. U payt Hazrat Umar roziyallohu taala anhu muruvvat ko'rsatib uni ozodlikka chiqardilar. U eng birinchi hijrat qilguvchilardan bo'lgan. Badr g'azotida ishtirok etib islomiy lashkarning eng birinchi shahidi bo'lish sharafiga ega bo'lgan. Bu sahoba ikki saf orasida turganida to'satdan bir o'q kelib unga tegdi. Natijada u kishi shahid bo'ldi. Amir ibn Hazramiyning o'qi bu sahobaga tekkani bois shahid bo'lgan. Hazrat Said ibn Musayyibning rivoyat qilishicha Hazrat Mehja shahid bo'lganida tilida ana mehjatun va ila Rabbi arjiu degan so'zlar bor edi. Ya'ni men mehjaman va o'z Parvardigorim tomon qaytguvchiman. Hazrat Mehja quyidagi oyat nozil bo'lgan sahobalar qatoridan edi. Vala tatrudillazina yad'una rabbahum bil ghadati val ashiyyi yuriduna vajhahu. Ya'ni va tonglarda ham
akşamlarda ham Parvardigarlarga roziligini istab turib nido qilayotganlarni haydama. Undan tashqari bu ro'yxatda quyidagi sahobalar ham bor edi: Hazrat Bilal, Hazrat Suhayb, Hazrat Ammar, Hazrat Xubob, Hazrat Utba ibn G'azvan, Hazrat Aus ibn Xawla va Hazrat Amir ibn Fahira. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolo saqlasin, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kambag'allarni haydardilar degani emas. U zot sallallohu alayhi vasallamning mehr muhabbatlari, izzat ehtiromlari va shafqatlari kambag'allar uchun ham cheksiz hamda benazir edi. Bu narsa bizga hadislardan ham ma'lum bo'ladi. Yana kambag'allar o'zlari hikoya qilib bergan ahvollaridan ham ma'lum bo'ladi. Bu oyatda darhaqiqat boy badavlat hamda kattakon kishilarga javob qaytarilgan. Ular bizga ko'proq hurmat ehtirom ko'rsatilsin deya istar edilar. Shunda Alloh taolo dedi: Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni shunga buyurganmanki, Alloh taolani zikr qilish hamda unga ibodat qilishda ilg'or bo'lgan kambag'allarning hurmat ehtiromi Alloh taolo nazdida sizlarning oilaviy izzat ehtiromingizdan ziyodadir. Alloh taolo payg'ambari esa Alloh taolo buyurgan ishni qiladi. Darhaqiqat bu oyatda o'zlarining o'y fikricha martabalarini balandroq deb o'ylagan boy badavlat kishilarga Alloh taolo payg'ambari sizlarga hamda mol davlatingizga hech parvo qilmaydi. U bu kishilarni sevadi deb javob qaytarilgan. Yana bir sahoba Hazrat Amir ibn Muhallad edi. Onasining nomi Ammara binti Xanso edi. U Xazraj qabilasidan bo'lib, Banu Malik ibn Najjar oilasidan edi. Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etgan va Uhud kuni shahid bo'lgan. Yana bir sahoba Hazrat Hatib ibn Amr ibn Abad Qays Abad Shams edi. Uning kunniyati Abu Hatib edi. Uning qabilasi Banu Amir ibn Loydan edi. Onasi Asma binti Haris binti Nawfal edi. Onasi Ashja qabilasidan bo'lgan. Hazrat Suhayl ibn Amr, Hazrat Salid ibn Amr, Hazrat Zukran ibn Amr uning birodarlari edi. Hazrat Hatib ibn Amrning farzandlaridan Amr ibn Hatib. Onasining nomi Vayta binti Alqama edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Arqam uyiga tashrif buyurishlaridan oldin bu sahoba Hazrat Abu Bakr Siddiq targ'ibotlari natijasida islomni qabul qilgan. Habiston tomon 2 marta hijrat qilgan. Bir rivoyatga ko'ra, birinchi qilingan hijratda Habistonga borgan eng birinchi kishi Hazrat Hatib ibn Amr ibn Abad Shams edi. Bu sahoba Makkadan Madinaga hijrat qilganida Hazrat Jafo ibn Abdul Munzirning uyida istiqomat qildi. U kishi Abu Lubaba ibn Abdul Munzirning birodari edi. Badr g'azotida mazkur sahoba o'z birodari Hazrat Salid ibn Amr bilan birga Uhud g'azotida ham ishtirok etdi. Hazrat Savda binti Zamoni Hazrat Salid payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga turmushga uzatgan. Ba'zilarga ko'ra Hazrat Abu Hatib ibn Amr uzatgan. U payt belgilangan mahar 400 dirham edi. Bu to'y tafsilotlari Tabqatul Kubrada shunday yozilgan. Hazrat Savdaning birinchi eri Hazrat Hatib ibn Amrning birodari Hazrat Sukron ibn Amr Habishistondan Makkaga qaytganda Makkada vafot etdi. Hazrat Savdaning iddasi bitganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga nikoh uchun xabar jo'natdilar. Hazrat Savda ixtiyorim sizga topshirilgan dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "O'z qavmingizdan biror erkakni sizni menga uzatish uchun tayinlab qo'ying." Shunda Hazrat Savda Hazrat Hatib ibn Amrni tayinladi. Shunday qilib Hazrat Hatib Hazrat Savdani payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga uzatdi. Hazrat Savda Hazrat Xatijadan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uylangan birinchi ayol edi.
Hatib ibn Amr Hudaybiyada bo'lgan Rizvon baytida ham ishtirok etgan. Yana bir sahaba Hazrat Abu Huzayma ibn Aus edi. Uning onasining nomi Umra bint Mas'ud edi. Hazrat Abu Huzayma Hazrat Mas'ud ibn Ausning birodari bo'lgan. Hazrat Mas'ud ibn Aus ham Badr jangida ishtirok etgan. Hazrat Abu Huzayma Badr, Uhud, Xandaq va undan tashqari barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Bu sahaba Hazrat Usmonning xalifalik davrlarida vafot etdi. Yana bir sahaba Hazrat Tamim Mavla Xaroshdir. Hazrat Tamim Hazrat Xarosh ozodlikka chiqargan qul edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u hamda Hazrat Xubob ibn Utba ozodlikka chiqargan quli o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Bu sahaba Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etdi. Yana bir sahaba Hazrat Munzir ibn Qudama edi. Hazrat Munzir ibn Qudama Banu G'anim qabilasidan edi. U kishi Badr hamda Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. Voqeaga ko'ra bu sahaba Banu Qaynuqa asirlari ustidan nazoratchi etib tayinlangan edi. Badr jangida qatnashgan. Yana bir sahaba Haris ibn Hatib edi. Uning kunyati Abu Abdulladir. Onasining nomi Umama bint Somit edi. Bu sahaba Ansorlarning Aws qabilasidan bo'lgan. Hazrat Salaba ibn Hatibning birodari edi. Hazrat Haris ibn Hatib va Hazrat Abu Lubaba ibn Abdul Munzir Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birgalikda Badr g'azoti uchun ketayotgan edilar. Roha nomli joyda yetib borganda Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Abu Lubaba ibn Abdul Munzirni Madinaga hokim etib tayinladilar. Hazrat Haris ibn Hatibni esa Banu Amr ibn Auf qabilasiga amir etib Madinaga qaytarib yubordilar. Ammo bu ikkala sahobani Badr jangida qatnashganlardan hisoblab o'ljadan ulushlarini ajratib berdilar. Hazrat Haris ibn Hatib Badr, Uhud va Xandaqdan tashqari Rizvon baytida ham Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lish sharafiga ega bo'lgan. U kishi Badr jangida qatnashish uchun tayyorlanib ketayotgan edi. Hamda qatnashishga to'liq niyati ham bor edi. Shuning uchun Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uni amir etib qaytarib yuborishlariga qaramay Badr jangida qatnashganlardan sanaganlar. Xaybar g'azotidagi jang mobaynida bir Yahudiy qal'a tepasidan bir o'q uzdi. U o'q Hazrat Harisning boshiga tegdi. Natijada u kishi shahid bo'ldi. Yana bir sahaba Hazrat Salaba ibn Zayd edi. U Ansorilar qabilasi Banu Xazrajdan bo'lgan. Badr g'azotida ishtirok etgan. Hazrat Sobit ibn al-Jazaning otasi edi. Hazrat Salabaning laqabi al-Jazadir. U kishi ko'nglining mustahkamligi hamda kuchli iroda va shijoati bois al-Jaza deb atalar edi. Daraxtning mustahkam tanasiga nisbatan jaza deb ataladi. Shuningdek, taomdagi mustahkam to'sin va ustunga nisbatan ham al-Jaza deyiladi. Qisqasi, bu sahoba nihoyatda kuchli ko'ngilga ega edi. Metin iroda hamda shijoat egasi edi. Shuning uchun al-Jaza laqabi bilan shuhrat qozondi. Bundan tashqari Hazrat Salaba ibn Zayd to'g'risida hech qanday rivoyat saqlanmagan. Yana bir sahoba Hazrat Uqba ibn Vahab edi. Hazrat Uqba ibn Vahabga ibn Abi Vahab deb ham ataladi. U kishi Banu Abad Shams qabilasidan Abad Munof bilan ittifoqdosh edi. Badr, Uhud hamda Xandaq bilan birgalikda barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Yahudilarning bir guruhi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan uchrashgani keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam ularni haqqa chorladilar. Ular ochiq oydin rad etdilar. Shunda ularning shunday ochiq oydin rad etishlari sabab
ularga malomat qilgan sahobalar jumlasida Hazrat Uqba ibn Vahab ham bor edi. Chunonchi bu voqea quyidagicha rivoyat qilinadi. Bir marta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga Nu'man ibn Azza, Bahri ibn Amr va Shas ibn Adi keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ular bilan suhbat qurib, ularni Alloh taolo tomon chorladilar. Ularga islomni targ'ib etib, Alloh taoladan qo'rqatdilar. Shunda ular dedilar: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, siz bizni nimadan qo'rqatasiz? Biz Alloh taolaning avlodimiz hamda suyuklisimiz." Yahudilar qanday aytgan bo'lsa, Alloh taolo ular haqida quyidagi oyatni nozil qildi. Va qalatil yahudu wan nasara nahnu abnaullohi va ahibbauhu qul falama yu'azzibukum bizunubikum bal antum basharun mimman khalaq yaghfiru liman yasha va yu'azzibu man yasha walillahi mulkus samawati wal ard va ma baynahuma va ilayhil masir. Ya'ni Yahudilar hamda Nasronilar biz Allohning avlodimiz va uning suyuklisimiz dedilar. Ayet unday bo'lsa, nega u sizlarga gunohlaringiz uchun azob beradi? Yo'q, balki sizlar ham u bunyod etgan boshqa odamlardek odamsizlar. U xohlaganini mag'firat qiladi va xohlaganiga azob beradi. Osmonlar va yer hamda ular ikkalasi orasida barcha narsalarning podshohligi Allohnikidir va oqibatda uning o'zigagina qaytish bordir. Ibn Ishoqqa ko'ra, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Yahudilar guruhiga islomni qabul etishga chaqiriq tashlab, ularni rag'batlantirganlarida hamda Alloh taoladan begona zotlar haqida uning jazosini tilga olib qo'rqitganlarida ular nafaqat payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni inkor etdilar, balki u zot sallallohu alayhi vasallam olib kelgan ta'limotni ham rad etdilar. Shunda Hazrat Muoz ibn Jabal, Hazrat Sa'd ibn Ubada hamda Hazrat Uqba ibn Vahab ularga dedilar: "Ey Yahudilar guruhi, Alloh taoladan qo'rqinglar. Allohga qasamki, sizlar u zotning Alloh taolo payg'ambari bo'lganini bilasizlar. Sizlar o'zlaringiz uning kelishidan oldin uni bizning oldimizda zikr qilar edingiz. Bizning oldimizda ularning sifatlarini aytib berar edingiz." Shunda Rafi ibn Huraymala va Vahab ibn Yahuza dedi: "Biz sizlarga bunday demaganmiz. Na Alloh taolo Musa alayhissalomdan so'ng birorta kitobni tushirgan, na tushiradi. Na Alloh taolo Hazrat Musa alayhissalomdan so'ng biron bashorat berguvchini yuborgan, na biron qo'rqitguvchini yuborgan, na yuboradi." Qisqasi, ular ochiq oydin undan voz kechdilar. Holbuki Tavrotda bu bashoratlar mavjud. Bugungi ba'zi musulmonlarning ahvollari ham xuddi shunday. Ular Masih Maud alayhissalomga iymon keltirishdan voz kechmoqdalar. Oldin u keladi deb shovqin so'ron ko'tarar edilar. Endi esa hech kim kelmaydi deb aytmoqdalar. Yana bir sahoba Hazrat Habib ibn Aswaddir. Hazrat Habib ibn Aswad ibn Sa'd Ansorilarning Banu Haram qabilasining ozodlikka chiqargan quli edi. Bu sahoba Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etgan. Uning farzandlari yo'q edi. Uning Xubayb degan nomi ham uchraydi. Yana bir sahoba Haysama Ansori edi. Hazrat Haysama Banu Ashja qabilasidan bo'lib, Banu G'anim ibn Malik ibn Najjar bilan ittifoqdosh edi. Badr, Uhud, Xandaq hamda boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sherik bo'lgan. Bu sahoba Hazrat Muaviya ibn Abi Sufyan davrida vafot etgan. Yana bir sahoba Hazrat Rafi ibn Haris edi. Uning to'liq ism sharifi Rafi ibn Haris ibn Sawad edi. U kishi Ansarning Banu Najjar qabilasidan bo'lgan. Badr, Uhud, Xandaq hamda boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan.
Hazrat Usman raziyallohu ta'ala anhu xalifalik davrida vafot etgan. Hazrat Rafi ibn Harisning Haris nomli o'g'li bor edi. Yana bir sahoba Zuhayla ibn Salaba Ansari edi. Uning nomi to'g'risida turli fikrlar bor. Ba'zilar uning nomini Zuhayla, ba'zilar esa Rujayla, ba'zilar esa Ruhayla deb zikr etganlar. Otasining nomi Salaba ibn Xolid edi. Bu sahoba Badr hamda Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. U kishi Banu Xazraj qabilasining bir tarmog'i Banu Beyazadan edi. Saffin jangida Hazrat Ali bilan birga bo'lgan. Yana bir sahoba Jabir ibn Abdullah ibn Rayob edi. Hazrat Jabir Ansorlardan Makka ga borib, eng birinchi iymon keltirgan 6 ta kishilardan biri sanaladi. Hazrat Jabir Badr, Uhud, Xandaq va boshqa g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga edi. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan hadislarni ham rivoyat qilgan. Birinchi Aqaba baytida Ansorlardan eng birinchi islomni qabul qilgan kishi ana shu edi. Ansorlardan bir necha kishilar payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan birinchi Aqaba tuni uchrashganda u zot sallallohu alayhi vasallam ulardan "Sizlar qaysi qabiladan sizlar?" deb so'raganlar edi. Ular to'liq tafsilotni aytib berganlar. Ular Banu Najjar qabilasidan 6 nafar kishi edi. Ularning nomlari quyidagicha: Asad ibn Zarara, Aus ibn Haris, ibn Rafa ibn Afar, Rafi ibn Malik ibn Ajlan, Utba ibn Amir ibn Hadida, Uqba ibn Amir ibn Nabi ibn Zayd va Jabir ibn Abdullah ibn Rayobdan iborat. Bu barcha kishilar musulmon bo'ldilar. Bu kishilar Madinaga qaytgach, Madinaliklarga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni zikr qilib targ'ibot qildilar. Yana bir sahoba Hazrat Sobit ibn Akram ibn Salaba edi. Uning to'liq ism sharifi Hazrat Sobit ibn Akram ibn Salaba ibn Adi ibn Ajlan edi. U Ansorlar qabilasi Banu Amr ibn Auf bilan ittifoqdosh edi. Bu sahoba Badr jangi bilan birgalikda barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga hamroh bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga tashrif buyurganlarida Osim ibn Adiga uy tutib olish uchun masjid berdilar. Hazrat Osim raziyallohu ta'ala anhu: "Ya Rasululloh, men bu masjidni uy tutmayman. Alloh taolo unda nimani tushirmoqchi bo'lgan bo'lsa, uni tushirgan. Siz uni Sobit ibn Akramga berib qo'yinglar. Zero unda hech uy yo'q", deb iltimos qildi. U zot sallallohu alayhi vasallam Hazrat Sobitga bu joyni ato etdilar. U sahobaning farzandlari yo'q edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam masjiddan bergan joylari ehtimol masjidning bir qismi yoki unga yaqinroq joy bo'lsa kerak, yoki bir paytlar u yerda namozlar ham o'qilib turgan bo'lsa kerak. Nima bo'lganda ham tarjima qilganlar ana shunday tarjima qilib qo'yishgan. Mening fikrimcha bu to'g'ri emas. Ba'zi narsalarga izoh berilgan bo'ladi. Shuning uchun konspekt yuboradigan tadqiqot bo'limi buni tadqiq qilib yuborsinlar. Faqat maktab bolalaridek tarjima qilib yubormasinlar. Muta jangida Hazrat Abdullah ibn Ravoha shahid bo'lganidan so'ng islomiy bayroqni Hazrat Sobit ibn Akram ko'tardi. Yana dedi: "Ey musulmonlar guruhi, o'zlaringizdan birovni boshliq etib tayinlab olinglar." Kishilar: "Biz sizni tayinlamoqchimiz" dedilar. U dedi: "Men bunday qila olmayman." Shunda odamlar Hazrat Xolid ibn Validni o'zlariga boshliq etib tayinlab olishdi. Bu voqea Ibn Hishomning Siratun Nabiy asarida qayd etilgan. Tarixlarda qayd etilishicha, Muta jangi chog'ida musulmonlar dushman lashkari hamda ularning harbiy anjomlarini ko'rib, bu lashkarga hech kim bas qila olmaydi deb o'yladilar. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu rivoyat qilib deydi: "Men Muta jangida ishtirok etdim.
Dushman bizga yaqinlashganida qarasak, ularning soni, qurol aslahasi, otlari, oltinlari, ipaklari va hokazolarga bas qilishga bizning kuchimiz yetmasdi. Buni ko'rib ko'zlarim xiyralashdi. Shunda Hazrat Sobit ibn Akram menga dedi: "Ey Abu Hurayra, ahvolingiz qandaydir yirik lashkarni ko'rib olgandek ko'rinmoqda." Men ha dedim. Shunda Hazrat Sobit dedi: "Siz biz bilan birga Badr jangida ishtirok etmaganmisiz? U yerda bizga sonning ko'pligi sabab g'alaba ato etilmagan, balki u g'alaba Alloh taolaning fazl marhamati orqali topilgan edi. Bu yerda ham xuddi shunday bo'ladi." Bu sahoba Hazrat Abu Bakr roziyallohu taala anhuning xalifalik davrida Hazrat Xolid ibn Valid bilan birga murtadlar tomon yo'lga chiqdi. Hazrat Xolid ibn Valid odamlarga kurashish uchun chiqqan payt azonni eshitganda hujum qilmas edi. Azon eshitilmaganda hujum uyushtirar edi. Hazrat Xolid Badoha nomli joyda bo'lgan qavmga yetib borganda Hazrat Uqasha ibn Mehsan va Hazrat Sobit ibn Akramni dushmandan maxfiy xabar olish uchun yubordi. Ular ikkalasi ot minib olgan edi. Hazrat Uqasha otining nomi Az-Ziram edi. Hazrat Akram otining nomi esa Al-Mahbar edi. Qisqasi ular ikkalasi Tulayha va uning birodari Salma bilan to'qnashdi. Ular ham bular kabi o'z lashkarlaridan oldinroq maxfiy xabar olish uchun kelgan edi. Tulayha Hazrat Uqasha bilan to'qnashdi va Salma Hazrat Sobit bilan to'qnashdi. Bu ikkala birodar ikkala sahobani shahid etdi. Abu Vaqid Laysaviy rivoyat qilib shunday deydi: "Biz 200 otlik lashkar oldida yurar edik. Zayd ibn Xattob bizga amir edi. Sobit va Uqasha bizdan ham oldinroq deydi. Biz ular yonidan o'tganimizda manzara nihoyatda yoqimsiz edi. Ular shahid bo'lishganidan so'ng bular u yerga yetib borgan. Hazrat Xolid hamda qolgan musulmon lashkari ortimizda edi. Biz shahidlar yonida turib oldik. Hatto Hazrat Xolid kelib qoldi. Biz uning buyrug'iga binoan Sobit hamda Uqashani ularning qon bilan belangan kiyimlarida u yerga dafn etdik." Rivoyatlarda bayon qilinishicha, Tulayha musulmon bo'lganda Hazrat Amirul Mo'minin Umar roziyallohu taala anhu unga dedilar: "Men sizni yaxshi ko'rmayman, kelgusida ham yaxshi ko'rmayman. Siz ikki musulmon Hazrat Uqasha va Hazrat Sobitning shahid bo'lishiga sababchisiz. Bu musulmonlarni shahid etuvchilar keyinchalik musulmon ham bo'lganlar. Biroq Hazrat Umar roziyallohu taala anhu ularga: "Men sizlarni yaxshi ko'ra olmayman. Zero sizlar ikki musulmon kishini shahid etgansizlar" dedilar. Shunda Tulayha dedi: "Ya Amirul Mo'minin, ularga Alloh taolo mening qo'limdan hurmat ehtirom ato etdi. Bu sahobaning farzandlari yo'q edi." Muhammad ibn Umar deydi: Hazrat Sobit roziyallohu taala anhuni Tulayha 12-hijriy yili Badoha nomli joyda shahid etgan edi. Badr jangida qatnashgan yana bir sahoba Hazrat Salma ibn Salama Ansari edi. U Aws qabilasining Banu Ashar oilasidan edi. Madinaga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning payg'ambar bo'lish xabarlari yetganida u eng birinchi iymon keltirgan kishilardan edi. Bu sahoba birinchi va ikkinchi Aqaba bay'atida ishtirok etgan. Undan tashqari Badr g'azoti bilan birgalikda barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Umar roziyallohu taala anhu o'z xalifalik davrlarida uni Yamomaga hokim etib tayinladilar. Hazrat Umar ibn Qattoda deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Salma ibn Salama va Hazrat Abu Sabra ibn Abi Raham o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Biroq Ibn Ishoqqa ko'ra Salma ibn Salama va Hazrat Zubayr ibn Al-Avam o'rtasida birodarchilik o'rnatilgan edi. Bu sahoba o'zining bolalik paytidagi bir voqeani bayon etib shunday deydi: Men yoshligimda oilamdagi bir necha kishilar bilan o'tirgan edim. Shu asnoda bir Yahudiy ulamo
u yerga kelib oldi. U bizning oldimizda qiyomat, hisob kitob, tarozi, jannat va do'zaxni zikr qila boshlab shunday dedi: mushriklar hamda butlarga sig'inuvchilar jahannamga tashlanadi. Bu sahobaning oiladagi kishilar butparast bo'lganlari bois o'lgandan so'ng qayta tirilish haqiqatini bilmas edilar. Ular yahudiy ulamodan kishilar o'lganlaridan so'ng haqiqatan tiriltiriladimi hamda o'z amallariga jazoiy mukofot oladimi deb so'radilar. U ha dedi. Ular uning belgisi nima deb so'radilar. Shunda u yahudiy Makka va Yaman tomoniga ishora qilib, bu yerdan bir payg'ambar chiqadi dedi. Shunda odamlar u qachon chiqadi deb so'radilar. U kishi men tomoniga ishora qilib dedi: bu bola agar uzoq umr ko'rsa, albatta u payg'ambarni ko'rib oladi. Hazrat Salmo deydi: bu voqeaga hali bir necha yilgina o'tgan ediki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tashrif buyurishlaridan xabar topdik. Biz barchamiz iymon keltirdik. Ya'ni boyagi butparastlar iymon keltirdilar. Yahudiy ulamo ham barhayot edi. Biroq hasadgo'ylik sabab iymon keltirmadi. Biz unga dedik: siz bizga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tashrif buyurishlari to'g'risidagi xabarlarni aytib berar edingiz. Endi o'zingiz iymon keltirmadingiz. Shunda u dedi: bu payg'ambar men zikr etgan payg'ambar emas. Bu sahoba deydi. Oxir oqibat u kishi kofirlik holatida olamdan o'tdi. Hazrat Usmon roziyallohu taala anhu davrlarida fitna fasodlar yuz berganida bu sahoba yolg'izlikni ixtiyor etdi. O'zini Alloh taolaga ibodat qilish uchun vaqt qilib qo'ydi. Uning vafot etish sanasi to'g'risida turli fikrlar mavjud. Ba'zilarga ko'ra bu sahoba 34-hijriy yili vafot etgan. Ba'zilarga ko'ra 45-hijriy yili vafot etgan. Bu sahoba 74 yoshida Madinada vafot etdi. Badr jangida qatnashgan yana bir sahoba Jabr ibn Atiq edi. Barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot etgunlariga qadar u Madinada yashab turdi. Hazrat Jabr ibn Atiqning kunniyati Abdullah edi. Farzandlaridan 2 o'g'il Atiq va Abdullah hamda bir qiz Umme Sobit edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Jabr ibn Atiq hamda Qubob ibn Art o'rtasida birodarchilikni tuzgan edilar. Makkani fath etish paytida Banu Muaviya ibn Malikning bayrog'i Hazrat Jabrda edi. Hazrat Jabr ibn Atiq 61-hijriy yili Yazid ibn Muaviya davrida 71 yoshda vafot etdi. Yana bir sahoba Hazrat Sobit ibn Salaba edi. Uning nomi Sobit ibn Jazar deb ham qayd etilgan. Bu sahoba 2-Aqaba baytida 70 nafar ansorlar bilan ishtirok etgan. Badr, Uhud, Xandaq, Hudaybiya, Xaybar, Toif g'azotlari hamda Makkani fath etish paytida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Toif g'azotida shahid bo'lgan. Hazrat Sobit o'z otasi Hazrat Salaba bilan birga Badr jangida ishtirok etgan edi. Yana bir sahoba Suhayl ibn Vahobdir. Uning to'liq ism sharifi Hazrat Suhayl ibn Vahob ibn Rabiya ibn Amr ibn Amir Qurayshi edi. Onasining nomi Dod edi. Ammo u Bayzo nomi bilan mashhur edi. Shuning uchun bu sahoba Ibn Bayzo nomi bilan mashhur bo'lgan. Chunonchi kitoblarda uning nomi Suhayl ibn Bayzo sifatida ham uchraydi. Bu sahoba Qurayshning Banu Fahr qabilasidan edi. Islomning dastlabki davrida iymon keltirgan. Islomni qabul qilgandan so'ng Habashiston tomon hijrat qilgan. U yerda bir muddat istiqomat qildi. Makkada islom ochiqchasiga targ'ibot qilina boshlanganda Makkaga qaytib keldi. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan so'ng Madinaga ketib qoldi. Hazrat Suhaylning 2-birodari Hazrat
Safwan ibn Bayza ham Badr jangida ishtirok etgan. Mazkur sahaba Badr g'azotida ishtirok etgan paytida 34 yoshda edi. Uhud, Xandaq hamda qolgan barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Uning 3-birodari Sahal mushriklar tomonidan Badr g'azotida qatnashgan. Alloma Ibn Hajar al-Asqaloni shunday deb yozadi: Sahal Makkada islomni qabul qilgan, lekin o'zining musulmon bo'lishini hech kimga oshkor etmagan. Quraysh uni Badrga o'zlari bilan birga olib borishdi. U yerda asirlikka tushdi. Hazrat Ibn Mas'ud u haqda men uni Makkada namoz o'qiyotganini ko'rganman deb guvohlik berganda ozodlikka chiqarildi. So'ngra Madinada vafot etdi. Uning hamda Hazrat Suhaylning janozasini payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam masjidda o'qiganlar. Hazrat Suhayl ibn Bayza rivoyat qilib shunday deydi: payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Tabuk g'azoti uchun yo'lga chiqqanlarida ularda meni o'z ortlariga o'tirg'izgan edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan ovoz bilan "Ey Suhayl" dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'shanday o'chbora chaqirdilar. Men har safar "Labbay ya Rasululloh" dedim. Hattoki odamlar ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni nazarda tutib chaqirmoqdalar deb bilib olishdi. Shunda qaysi kishilar oldinroqda bo'lishsa, ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tomon oshiqdilar. Kimlar orqada bo'lsa, ular ham u zot sallallohu alayhi vasallamga yaqinlasha olishdi. Odamlar e'tiborini tortish uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ana shu uslublari bor edi. Odamlar to'planganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: kimda kim Alloh taoladan bo'lak hech ma'bud yo'q, u yagonadir, uning hech bir sherigi yo'q deb guvohlik bersa, Alloh taolo u kishiga alovni harom qilib qo'yadi. Endi bu kitob tarix kitobi bo'lib, musulmonlar uni o'qishadi, musulmonlar tarixini o'qishadi. Biroq ularning amallari bunga xilofdir. Ularning fatvolari ham bor, ular ham bu gaplarga qarshi. Hazrat Anas rivoyat qilib shunday deydi: bizda xurmodan tayyorlangan aroqdan tashqari hech qanday aroq bo'lmasdi. Ana bu aroq fazih deb nomlanar edi. U davom etib deydi: men bir marta Abu Talha va faloncha kishiga aroq quyib berayotgan edim. Shunda bir kishi kelib, sizlarga xabar yetdimi dedi. Men qanaqa xabar dedim. U dedi: aroq harom qilindi. Aroq ichayotgan kishilar Hazrat Anasga bu boshqalarni ag'darib to'qib yuboring deyishdi. So'ngra ular o'zlariga xabar bergan kishidan aroq to'g'risida so'ramadilar ham, uni qayta ichmadilar ham. Itoat darajasi shunday ediki, yana uni tilga ham olmadilar. Yana bir boshqa hadisdan shu narsa ma'lum bo'ladiki, Hazrat Abu Talha bilan birga aroq ichayotgan kishilar Hazrat Abu Dujana hamda Hazrat Suhayl ibn Bayzo edilar. Tabuk g'azotidan qaytib kelganda 9-hijriy yili Hazrat Suhayl vafot etdi. Uning janoza namozini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Nabaviy masjidida o'qigan edilar. Vafot payti uning farzandlari yo'q edi. Hazrat Ubad ibn Abdullah ibn Zubayr rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha dedilar: Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqosning mayyiti masjiddan o'tkazilsin, ya'ni mayyiti masjidga olib keltirilsin, toki men ham uning janoza namozini o'qib olay. Odamlar Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anhaning bu ishlarini g'alati va ajablanarli narsa deb qaradilar. Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha dedilar: odamlar qanchalik tez unutib yuborishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Suhayl ibn Bayzoning janoza namozini masjid ichida o'qigan edilar-ku. Odamlarning o'y fikricha janoza namozi ochiq joyda o'qilishi kerak edi. Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha buni isloh qilib
masjidda janoza namozi o'qilsa bo'ladi dedilar. Yana bir sahaba Hazrat Tufayl ibn Haris edi. Hazrat Tufayl o'z birodari Hazrat Ubayda va Hazrat Hasib bilan birgalikda Badr, Uhud, Xandaq va qolgan barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Tufayl ibn Haris va Hazrat Munzir ibn Muhammad o'rtasida birodarchilikni tuzgan edilar. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra Hazrat Sufyan ibn Nasr bilan birodar tutingan deb aytiladi. Hazrat Tufayl 32-hijriy yili 70 yoshida vafot etgan. Yana bir sahaba Hazrat Abu Salid Asira ibn Amr edi. Asira ibn Amr uning nomi bo'lib, kunyati Abu Salid edi. U Abu Salid nomi bilan mashhur bo'lgan. Uning otasi Amr ham Abu Xorija kunyati bilan mashhurdir. Badr hamda barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. U Xazraj qabilasidagi Adi ibn Najjar qabilasidan edi. Uning otasi Abu Xorija Amr ibn Qays ham sahoba bo'lgan. U ham Badr jangida ishtirok etgan. Uning o'g'li Abdullah otasidan rivoyat qilib shunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eshaklar go'shtini yeyishdan man etib qo'yganlarida xumdan qozonlarda eshak go'shti pishirilayotgan edi. Biz xumdan qozonlarni ag'darib yubordik. Yana bir sahoba Hazrat Salaba ibn Hatib Ansari edi. U Banu Amr ibn Avf qabilasidan bo'lgan. Badr va Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. Bundan tashqari boshqa g'azotlarda ham ishtirok etganligi to'g'risida rivoyatlar uchraydi. Hazrat Umama Bahli deydi: Salaba ibn Hatib Ansari payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, "Ya Rasululloh, Alloh taolo menga mol davlat ato etishi uchun duo qiling" deya iltimos qildi. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: Afsuslanarli narsa shuki, shukrona keltiradigan va mol davlatni to'g'ri sarflash uchun qurbi yetadigan kishilar ozdir. U zot sallallohu alayhi vasallam duo qilmadilar. U kishi yana kelib, "Men uchun duo qiling, menga mol davlat ato etilsin" dedi. U zot sallallohu alayhi vasallam yana dedilar: "Sizga mening go'zal namunam kifoya qilmaydimi? Siz mol davlat istamoqdasiz. Mening jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar men toqqa u men uchun oltin hamda kumush bo'lib qolsan desam, o'shanday bo'lib qoladi. Biroq men bunday qilmayman. Mol dunyoga haddan ziyod ruju qo'ymaslik lozim." U kishi yana 3-marta payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, "Alloh taolo sizni haq bilan yuborgan. Men uchun duo qiling, menga mol ato etilsin" dedi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo Salabaga mol ato etsin deb duo qildilar. Ravi deydi: Unda sanoqli echkilar bor edi. Shundan so'ng u shunchalik barakali bo'ldiki, ular qurtlar ko'paygani singari ko'payib ketdi. So'ngra ahvol shu darajaga yetdiki, u ularni boqish uchun peshin va asr namozi uchun masjidga kelmay qo'ydi. Ya'ni u yerda o'qiy boshladi. Echkilari yanada ko'payganda juma namoziga kelmay qo'ydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam juma namozidan so'ng odamlar ahvolidan xabar olar edilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Salba haqida so'raganlarida odamlar shunday dedilar: Unda shunchalik ulkan echkilar podasi borki, butun vodiyni egallaydi. Ularni boqish hamda qarashga ko'p vaqt o'tib ketadi. Shuning uchun u kela olmaydi. Qisqasi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z afsuslarini ifoda etdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'z afsuslarini 3 marotaba bildirdilar. Zakot haqida oyatlar nozil bo'lganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undan zakot olish uchun 2 kishini yubordilar.
bu kişiler salba aldığı borçganda u biraz bahane kılıp zakat vermedi. Yana shunday dedi: sizlar boshqa joyga zakot olgani ketyapsizlar. Sizlar u yerdan qaytib kelganlaringizda beraman. Bu kishilar boshqa joylarga bordilar. Ular borgan joydan bir kishi eng yaxshi tuyalaridan zakot sifatida tuya berdi. Ular dedilar: biz sizdan eng yaxshisini so'ramaganmiz. U dedi: yo'q, men o'z ko'nglimdan chiqarib beryapman. Qisqasi, bu bir uzun voqeadir. Salba zakot bermadi. Zakot yig'uvchilar kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga to'liq xabarni yetkazdilar. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam quyidagi oyatlar nozil bo'lgan dedilar: va minhum man ahadallohu la in atana min fazlihi. Bu oyatdan tartib va bima kanu yakzibun gacha. Bu oyatlar Tavba surasining 75-dan tortib 77-oyatigachadir. U payt Salbaning bir qarindoshi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida o'tirgan edi. Bu gapni eshitib, u kishi Salba oldiga borib, unga dedi: "Ay Salba, senga voy bo'lsin. Alloh taolo sen haqingda falon oyatni tushirgan." Salba payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga borib, mendan zakot olinsin dedi. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: Alloh taolo sendan zakot olishga meni man etib qo'ygan. Chunonchi u kishi muvaffaqiyatsiz uyiga qaytib ketdi. Keyinchalik bu kishi Hazrat Abu Bakr davrlarida zakotni olib keldi. Hazrat Abu Bakr ham undan zakotni qabul qilmadilar. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu davrlarida ham zakotni olib keldi. Ammo u kishi ham zakotni olmay, qaysi zakotni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qabul qilmagan bo'lsalar, men uni qanday qabul qila olaman dedilar. So'ngra u kishi Hazrat Usmon xalifalik davrlarida u zot oldilariga kelib, zakotim qabul qilinsin dedi, ammo qabul qilmadilar. Bu kishi Hazrat Usmon davrlarida vafot etgan. Badr jangida qatnashgan sahobalar to'g'risida ular jannatga borishadi degan rivoyat bor. Ikkinchi tomondan zakot qabul qilinmaganligi to'g'risida bu uzun rivoyatdir. Bu rivoyatni o'qib, mening qalbimda ham fikr paydo bo'lgan, sizlarning qalbingizda ham paydo bo'lgan bo'lsa kerak. Zero qandoq o'shanday bo'lishi mumkin? Bu rivoyat noto'g'ridir yoki biron boshqa kishi haqidadir. Chunonchi Alloma Ibn Hajar al-Asqaloni bu voqeani zikr etgan. U kishi ham o'z o'y fikrini bildirib shunday qayd etgan: agar birorta sahobadan zakot olinish va olinmaslik voqeasi to'g'ri deb isbotlansa, unda bu voqeadagi shaxs mening fikrimcha boshqachadir. Uni Hazrat Salbaga mansub etish to'g'ri emas. Zero u zot Badr jangida qatnashgan sahobalardan edi. Badr jangida qatnashgan sahobalar to'g'risida Alloh taolo ochiq oydin mag'firatni e'lon qilgan. Ularda munofiqlik hamda shunday kamchilik bo'lishi mumkin emas edi. Alloma al-Asqaloni davom etib yozadi: Ibn Qalbiy so'zlaridan aniq farq ma'lum bo'ladiki, Badr jangida qatnashgan sahoba Uhud jangida shahid bo'ldi. Bu fikr shundan ham oydinlashadiki, Ibn Mardoviya Atiya orqali Ibn Abbosga iqtibosin mazkur hadisning tafsirida qayd etgan. U deydi: Ansorlardan bir kishi bor edi. U Salba ibn Abi Hatib deb nomlanar edi. U bizning davramizga kelib, agar Alloh taolo menga fazl marhamat qilsa, dedi. So'ngra o'sha uzun voqea mavjud. Bu Salba ibn Abi Hatibdir. Hammalari ham fikrdirlarki, Badr jangida qatnashgan sahoba Salba ibn Hatibdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Badr jangi hamda Hudaybiyada ishtirok etgan musulmonlardan birontasi ham jahannamga bormaydi degan rivoyatlari sahih deb hisoblangan. Yana bir hadisi qudsi bor.
unda Alloh taolo Badr jangida qatnashganlarga sizlar xohlagan ishlarni qilaveringlar. Men sizlar uchun mag'firatni bitib qo'yganman deb marhamat qilgan. Kimning martabasi shunday bo'lsa-yu, agar uning qalbida munofiqlik bo'lsa, shunday kishiga Alloh taolo bunday mukofot beradimi? Yana davom etib yozadi. Kimning qalbida munofiqlik bo'lsa, u haqda shunday narsalar qanday nozil bo'la oladi? Chunonchi shu narsa oydinlashdiki, bu kishi Hazrat Saliba emas. Hazrat Saliba esa oldin vafot etgan. Bu voqeada zikr etilgan shaxs Saliba ibn Abi Hatibdir. Nomlarning o'xshashligi bois bu tushunmoqchilik yuzaga kelgan. Shuning uchun Saliba ibn Hatib va Saliba ibn Abi Hatib ikki boshqa shaxslardir. Demak, Badr jangida qatnashgan bironta sahoba shunday ish qilgan shekilli degan o'y tug'ilmasligi lozim. Alloh taolo Alloma ibn Hajar al-Asqaloniga ajr bersin. U bu masalani oydinlashtirib bayon etdi. Badr jangida qatnashgan sahobaga tuhmat qilinayotgan edi. Tarixdagi rivoyat orqali u kishi oqlandi. Yana bir sahoba Hazrat Sa'd ibn Usmon ibn Xulda Ansoridir. Ba'zilarga ko'ra uning nomi Said ibn Usmondir. Bu sahoba Badr g'azotida ishtirok etgan. Bu kishi Uhud g'azotida orqaga tisrilgan kishilardan edi. So'ngra Alloh taolo bularning barchasini kechirib, Qur'oni Karimda oyat nozil qilgan. U kishi Hazrat Uqbaning birodari edi. Bir marta Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hurra nomli joyda Iha qudug'iga tashrif buyurdilar. Bu quduq o'sha kunlarda mazkur sahobaning tasarrufida edi. Bu sahoba o'g'li Ubadani u yerda odamlarga suv ulashtirish uchun qoldirib ketgan edi. Hazrat Ubada Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni taniy olmadi. So'ngra Sa'd kelganda Ubada kelgan zotning shakl shamoilini aytib berdi. Hazrat Sa'd dedi, u Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam edilar. Sen u zotni tanimading, shoshil, ortlaridan borib uchrash. Chunonchi u Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga bordi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning boshini qo'llari bilan silab duo qildilar. Hazrat Sa'd ibn Usmon vafot etganida 80 yoshda edi. Yana bir sahoba Hazrat Amir ibn Umayyadir. Hazrat Hisham ibn Amirning otasi edi. Badr jangida ishtirok etgan va Uhud jangida shahid bo'lgan. U Banu Adi ibn Najjar qabilasidan edi. Hazrat Hisham rivoyat qilib shunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Uhudda shahid bo'lganlarni dafn etish to'g'risida so'ralganda u zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: kengroq bir qabr qazinglar, ikkitadan yoki uchtadan mayyitlarni bir qabrga dafn etinglar. Kim Qur'onni ko'proq bilgan bo'lsa, uni birinchi dafn etinglar. Hazrat Hisham ibn Amir deydi: otim Amir ibn Umayya ikki kishidan oldin qabrga qo'yildi. Hazrat Amirning o'g'li Hisham ibn Amir bir marta Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha huzurlariga borganda u zot radhiyallohu ta'ala anha shunday dedilar: otangiz naqadar yaxshi kishi edi, uning zurriyotlari bo'lmadi. Yana bir sahoba Hazrat Amr ibn Abi Sarah edi. Vaqidi uning nomini Mamir ibn Abi Sarah deb bayon qilgan. U Banu Haris ibn Fahr qabilasidan edi. Uning kunyati Abu Said edi. 30-hijriy yili Hazrat Usmon xalifalik davrlarida vafot etgan. Uning birodari Vahab ibn Sara Habashistonga hijrat qilgan sahobalardan edi. Ikkala birodar Badr g'azotida ishtirok etganlar. Uhud, Xandaq va boshqa g'azotlarda ham Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Zurriyati bo'lmadi. Makkadan Madinaga hijrat qilganda Hazrat Kulsum ibn Hadim uyida istiqomat qildi. Yana bir sahoba Asma ibn Husayndir. U Banu Auf ibn Xazraj qabilasidan edi. U va uning birodari Xabil ibn Vabra o'z buvasi Vabraga mansubdirlar. Badr g'azotida ishtirok etgan. Ba'zilar uning Badr jangida ishtirok etganligiga qarshi o'y fikr bildirishgan. Biroq ba'zilar ishtirok etgan deb yozganlar. Uning nomi to'g'risida ham turli fikrlar mavjud. Ba'zilar uning nomini
Khalifa ibn Adi deb yozganlar. Ba'zilar esa Xulayfa ibn Adi deb yozganlar. Badr hamda Uhud g'azotlarida ishtirok etgan. Khalifa ibn Adi ibn Amr ibn Malik ibn Amr ibn Malik ibn Ali ibn Beyaza Badri sahobalardan edi. Badr g'azotidan oldin islomni qabul qilgan, barchasidan birinchi Badr g'azotida ishtirok etib, Badri sahoba bo'lish sharafiga ega bo'lgan. Shundan so'ng Uhud g'azotida ishtirok etgan. Uhud g'azotidan so'ng uning nomi uncha ko'zga ko'rinmaydi. U haqida boshqa ma'lumotlar yo'q. Undan keyin uning nomi Hazrat Ali radhiyallohu ta'ala anhuning xalifalik davrlarida yana ko'rinadi. Hazrat Ali radhiyallohu ta'ala anhuning xalifalik davrlarida yana ko'rinadi. Hazrat Ali radhiyallohu ta'ala anhu xalifalik davrlarida bo'lgan barcha urushlarda Hazrat Ali bilan ishtirok etgan. Uning vafot etish yili to'g'risida sirat kitoblarida hech qanday ma'lumotlar yo'q. Yana bir sahoba Hazrat Muaz ibn Muizdir. U Mauna qudug'i voqeasida shahid bo'lgan. Otasining nomi Nois deb ham zikr etiladi. U Xazrajning Zarqiy qabilasidan edi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, bu sahoba Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etib, Mauna qudug'i voqeasida shahid bo'lgan. Bir rivoyatga ko'ra, u kishi Badr g'azotida jarohatlanib, biroz muddatdan so'ng o'sha yara bois vafot etgan. U bilan birga uning birodari Oiz ibn Muiz ham Badr g'azotida ishtirok etgan. Hudaybiya sulhidan keyin Ayniya ibn Hasan G'asfon qabilasi bilan birga bo'lib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'rmonda o'tlaydigan tuyalariga hujum qilib, ularni muhofaza qilishga tayinlangan bir kishini qatl etib, tuyalarni haydab olib ketgani va shahid bo'lgan kishining zavjasini ham ko'tarib olib ketgani to'g'risida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar yetganda, u zot sallallohu alayhi vasallam 8 nafar otlikni dushmanni quvish uchun yubordilar. Bu 8 nafar otlik ichida Hazrat Muaz ibn Muiz ham bor edi. Bu voqeaga tegishli yana bir boshqa quyidagicha rivoyat bor. Bu 8 nafar otlik ichida Hazrat Abu Ayyosh ham bor edi. Bularni jo'natishdan oldin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Ayyoshga shunday dedilar: "Siz otingizni o'zingizga qaraganda chopqir kishiga berib qo'ying." Abu Ayyosh dedi: "Ya Rasululloh, men bulardan yaxshiroq chopqirman." Sahoba deydi: "Men hali 50 metrcha ham yurmagan edimki, ot meni yiqitib yubordi. Shunda men nihoyat qattiq tashvishlandim. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallam siz otingizni boshqaga berib qo'ysangiz yaxshi bo'lar edi degan edilar. Men ulardan yaxshiroqman deb aytayotgan edim." Banu Zariqning fikricha, shundan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Ayyoshning otiga Hazrat Muaz ibn Muiz yoki Hazrat Ois ibn Muizni mindirdilar. Yana bir sahoba Hazrat Sa'd ibn Zayd al-Ashari edi. U Ansarlarning Banu Abdul Ashar qabilasidan edi. Bu sahoba Badr g'azotida ishtirok etgan. Ba'zilarning fikricha bu sahoba Aqaba baytida ham ishtirok etgan. Badr, Uhud, Xandaq bilan birga barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birgalikda ishtirok etgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u orqali Banu Qurayza asirlarini jo'natgan edilar. U sahoba Najdda ular evaziga otlar hamda qurollarni sotib olgan edi. Rivoyatlarga ko'ra, Hazrat Sa'd ibn Zayd Najronda yasalgan bir qilichni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sovg'a qilgan edi. U zot sallallohu alayhi vasallam qilichni Hazrat Muhammad ibn Maslamaga berib, "Bu bilan Alloh taolo yo'lida jihad qilasiz. Odamlar o'zaro ixtiloflar qila boshlaganlarida bu qilichni toshga urib, uyingizga kirib ketasiz" deb marhamat qilgan edilar. Ya'ni hech qanday fitna fasodga ishtirok etmaysiz. Alloh taolo bugungi bir-birining boshlarini kesib yurgan musulmonlarga ham bu gaplarga amal qilish uchun kuch-quvvat ato etsin, toki dunyoda tinchlik o'rnatilsin. Alloh taolo bu sahobalarning darajalarini yuksaltirib tursin. Bizga ham yaxshiliklar va qurbonliklar qilish hamda ixlos va vafo bilan o'z hayotimizni kechirishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر